Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz bir chiroyli obyektga kelganmiz. Birinchi etajdan qarab yurganlar shotda bo'lsa yoki izlab o'tgan yaqinlaring bo'lsa, ularga maksimal tezroq yuborib qo'yinglar, chunki narxi juda ham zo'r chiqqan xonadonimizda. Yakkasaroyda joylashgan Solarisda 4 xona uyni asta-sekinlik bilan tushuntirib beraman. Qarang, zalimiz ham kattagina prostorniy, mягкий zona qilingan. Agar sizga stol-stul ham kerak menga desangiz, buni qaytirib stol-stul ham qo'yishingiz bo'ladi. Va spalimizda yonida bir donagina detskiy xonamizda joylashgan. Bitta yosh bola bo'lsa, juda ham chiroyli kompaktni qilib qo'yishgan. Buni oynasi, zalga qaragan oynasi bor. Bitta shu xonamiz gulxoy xona hisoblanadi, lekin uyimizda kattaligi hisobiga havo aylanasi juda ham zo'r azizlar. Hamma xonamiz razdelniy, etaji, birinchi etaji joylashgan 90 kvadratli xonadon narxi juda ham zo'r. Yakkasaroyda hozir bunaqangi patkuruch uylar bunaqa narxda 100% topa olmaysiz. Ozgincha ish qolgan, uni siz kelguncha biz tayyor qilib qo'yamiz. Bu detskiy xonamizda bo'ladi. Qarang, patologimiz ham balandgina, juda ham ranglarni zo'r tanlab qilib qo'yishgan ekan, qarang. Olib maza qilib yashab oladigan joyi. Hamma narsa tayyor. Uyimizda cho'pollargacha qilib qo'yishgan azizlar. Kelinglar. Bu esa kattalar spalnisi, mehmonlar uchun yoki ota-onalar uchun juda ham zo'r xona hisoblanadi. Patolog, kartinka, hamma narsa attido chiroyli qilib qo'yishgan. Har bitta xonani o'zining konditsionerlari ham bor azizlar. Birinchi etajda bilasiz, juda ham chiqmaydi novostroykalar. U nimagaki, hammasida o'zi nijolo bo'ladi. Bu ikkinchi liniya bo'lganligi uchun birinchi etaj hisoblanadi. Sanuzorimiz bo'ladi. Endi oshxonani ko'ring, qanaqa kompaktni qilib qo'yishgan. 6 tali o'tiradigan zona, mablar ham hammasi turetskiy qo'yilgan. Texnikalarimiz Hoffman, bu yoqda skritchiy, xolodilnik. Qarang, juda ham idealni qilishgan ekan, boru. Mana bu joydan qarang, unumli foydalanilgan. Mana bu joylar ham polni ochiladi, qarang, ko'rasizlar. Mana buni o'zi yopiladi, biroz hozir ochib turibdi ekan. Bu yerda kotelni joylashgan. Mana bu yoqda esa ko'rasizlar, oynamiz bor azizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, qarang, mana bulargacha chiroyli qilib qo'yishgan. Bayramlar bemalol kutib olaverasizlar, tayyor qilib qo'yishgan. Ovora bo'lib magazinga ham borib yurmaysiz. Bu uyimiz 90 kvadratdan iborat 4 xona, birinchi etaj joylashgan novostroyka uyimizda bo'ladi. Yakkasaroyda joylashgan Qushbegida. To'liqroq ma'lumotni Telegram orqali olishingiz mumkin. Telegramimizni Instagram shapkasiga bosib kirib ma'lumot olishingiz mumkin. Narxi ham o'sha yerda yozilgan, srochniy kiringlar, narxi juda ham zo'r narxda, shoshilamiz. Hammaga rahmat, ko'rishganda ko'rishguncha, xayr.